Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Bugungi hikoyamiz tashlandiq jinnixona haqida bo'ladi. Agar yaxshilab joylashib olgan bo'lsangiz, unda boshladik. Shaharning chekkasida begona ko'chalarning orasida ko'zga ko'rinmas bir bino bor edi. Uni hech kim tiklamagan, hech kim ko'rmagan, ammo hamma uni tashlandiq jinnixona deb atardi. Bu bino haqida turli rivoyatlar yurardi. Aytilishicha, bu yer ilgari ruhiy kasallar shifoxonasi bo'lgan, lekin 20 yil avval birdaniga yopilgan. Sababi bir tun ichida ichkaridagi barcha bemorlar va hatto shifokorlar ham g'oyib bo'lgan. Faqat devorlarga tirnalgan tirnoq izlari va qon bilan yozilgan bir so'z qolgan edi. U uyg'ondi. 2023-yil noyabr oyining sovuq kechasida 4 nafar talaba Jasur, Dilnoza, Sardor va Malika bu jinnixonani o'rganish uchun yo'lga chiqishdi. Ular paranormal hodisalarni suratga olib blog yuritishar edi. Qisqasini aytganda, blogerlar. Ular binoga kechasi soat 11 da kirishdi. Chiroqlar yo'q, faqat fonar nuri yordamida yurishdi. Devorlar chirigan, havoda mog'or va chirindi hidi dimog'ni qitiqlardi. Birinchi qavatda hech nima yo'q edi. Faqat eski bemor kartoteklari, yirtilgan kreslo, ammo ikkinchi qavatga chiqqanlarda hammasi o'zgarib ketdi. Koridorda kelayotgan chog'larida bir eshik o'z-o'zidan ochildi. Ichkaridan sovuq shamol esdi va ichki devorga yana o'sha so'z yozilgan edi. U uyg'ondi. Dilnoza qichqirib yubordi. Jasur kamerani mahkam ushlab ichkariga kirdi. Eshik orqasida eski temir kravat ustida esa zanglagan qo'l kishanlari bor edi. Ular xonani ko'zdan kechirayotgan bir vaqtda tashqarida eshik yopildi. Malika uni ochmoqchi bo'ldi, ochilmadi. Telefonlar ishlamay qoldi. Fonarlar bir zumda o'chib yoqila boshladi. To'satdan devorlardan shivirlash ovozlari keldi. Go'yo bir necha odam bir varakayiga gapirayotgandek, ammo bir gap doimo takrorlanardi. Uni uyg'otdinglar. Sardor devor ortidan bir gavda harakatlanayotganini ko'rdi. Katta qora yuzsiz maxluq uni har bir qadamida pol larziga kelar, fonar nuri xiralashardi. Jasur tasvirga olishga uringan edi, lekin kamera o'z-o'zidan portlab ketdi. Malika hushini yo'qotdi. Dilnoza esa devorga qarab tipirchilay boshladi. Go'yo kimdir uni ichkariga tortayotgandek. Faqat Jasur qolgan edi. U derazadan chiqishga harakat qildi, lekin deraza ortida xuddi ularning birinchi kirgan videolari qayta o'ynayotganini ko'rdi. Go'yo ular hali ham eshikdan kirib kelayotgan edi. Oradan 2 kun o'tgach politsiya binoga kirdi. Faqat bitta telefon topildi. Ichida esa faqat bitta fayl. Video, unda Jasurning ovozi bor edi. Agar bu videoni topayotgan bo'lsangiz, demak siz ham endi ichidasiz. Va ekran qora bo'lib qoldi. Jasurning yozib qoldirgan videosi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi. Uni millionlab odamlar ko'rdi. Ko'pchilik buni montaj, kontent uchun deb hisoblab kuldi. Ammo bir narsa aniq edi. O'sha videoni ko'rganlarning ba'zilari yo'qolib ketdi, ayniqsa oxirigacha ko'rganlar. Shaharda yana bir odam Ahror bu sirni ochishga qaror qildi. U professional parapsixolog, sobiq jinoyat tergovchisi edi. U Jasurning videosidagi tafsilotlarni tahlil qilib binoga kirishga qaror qildi. Ammo u yolg'iz emas edi. O'z jamoasi bilan bordi. Laylo, energiya sezuvchi, Ulug'bek, kamerachi va Nigoraxon, arxivchi. Ular kunduzi kirishdi. Binoning havosi o'zgarmagan, sovuq, qorong'u, lekin endi devorlar boshqa yozuvlar bilan to'la edi. U bizning oramizda. U uyquda emas. Ko'zlariga qarama. Nigoraxon eski arxiv xonalaridan birida 1983-yilda yozilgan maxfiy papkani topdi. Unda bu bino ochilishidan oldin bu yerda majburiy ruhiy tajribalar markazi bo'lgani yozilgan edi. Har xil ruhiy kasallikka chalingan odamlar ustida tajribalar o'tkazilgan. Ayniqsa bir bemor ustida. Ismi aytilmagan, faqat shunday deb yozilgan edi. Subyekt 13 o'ta xavfli. U tushda qolmasin. Agar uyg'onsa butun haqiqat bukiladi. Laylo binoning ichkarisida energiya titrashi kuchayganini his qildi, ayniqsa oradagi xona deb nomlangan joyda.
Bu xona arxivda ham tilga olingan eshiklar orasidagi eshik. Ular bu joyni topdilar. Devor o'rtasida yopiq rasmiy chizmada mavjud bo'lmagan sirli eshik. Ahror uni ochmoqchi bo'ldi, ammo Laylo baqirdi. Uni ochma. Ichkarida hech nima emas, balki hamma narsa o'sha yerda. Ammo Ahror eshikni ochdi. Ichkaridan qorong'u tuman chiqdi. Xonada bir odamning skeleti bor edi. Ammo u skelet nafas olayotgandek ko'rinardi. Ko'z o'rnida qora chuqurliklar va ular ichida Ahrorni tomosha qilayotgan edi. Laylo hushidan ketdi. Ulug'bek qochishga urindi, lekin orqadagi eshik yo'qolgan. Faqat devorga urildi. O'sha zahoti unga kimdir qulog'iga pichirladi. Endi sen ham oramizdasan. Ahror esa turgan joyida qotib qoldi. Undan allaqanday qora tutun chiqib, xuddi ichiga bir narsa kirayotgandek bo'ldi. Skelet qimirlay boshladi. Yana tirilayotgan edi. Bir zumda hamma narsa jim bo'lib qoldi. Ular ortga qaytgandek bo'ldi, ammo tashqariga chiqqanlarida ko'chalar boshqacha edi. Odamlar yura olmas, yuzsiz bo'lib qolgan. So'zsiz yurishardi. Butun shahar jimjitlik ichidagi dahshatga aylanib qolgan. Ahror osmonga qaradi. U yerda quyosh yo'q edi. Faqat katta ko'z ularni kuzatayotgan edi. Tashlandiq jinnixona endi yopiq emas edi. Endi u hammamizning oramizda. Ha, azizlar, ular devor orasida qolib ketishgan edi. Bugungi hikoyamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlardan like va obuna bo'lishni unutmang.